Mikroskop orqali suvga nazar tashlasak, qiziq holatni ko'rish mumkin. Jonsiz suyuqlik bo'lib tuyulgan obihayot tarkibida betartib betizgin davom etayotgan jarayondan aql shoshadi. Go'yoki muhim vazifa bilan qaygadir oshqayotgan elektronlarning beto'xtov harakatidan ko'z tinadi. Agar ilg'or texnologiyalarni ishga solib, ona sayyoramizni xuddi tomchi suv kabi kuzatish imkoni tug'ilsa edi, bundan-da hayratomuz manzara shohidi bo'lar edik. Negaki, kurrai arzda ro'y berayotgan shiddatli va tig'iz jarayonlar oldida suv tarkibidagi elektronlarning ildam harakati hech narsa bo'lmay qoladi. Yigirmanchi asrda ro'y bergan fan texnika inqilobi insoniyatga olam shumul ne'matlarni tuhfa etdi. Ammo ming taassufki, taraqqiyot qurbonsiz bo'lmadi. Olam qurbonsiz bo'lmadi. Bo'lib, o'pkasini qo'ltiqlagancha ana shu asosiy qurolni egallash aravasi ketidan chopgan odamzod ma'naviy boyliklardan judo bo'layotganiga e'tibor bermadi. G'aflatda qoldi. Ko'z ko'rib, quloq eshitmagan kashfiyot va ixtirolar davri bo'lgan 20-asrda to'g'rirog'i olomon madaniyati kuchaygandan kuchaydi. Har bir inson mustaqil hayotga qadam qo'yish jarayonida tevarak atrofni kuzatadi. O'zi uchun qiziq narsalar haqida bilgisi keladi. Aynan olomon madaniyati targ'ibotchilari shu narsadan ustalik bilan foydalanib qolishga harakat qilishadi. Azaldan bir xalqni tobi etish, o'z izmiga solish yo'li bitta bo'lgan asosan. Bu qurol bilan bosib olish. Lekin hozirgi kunda quroldan ko'ra birinchi navbatda insonning ongi, tafakkuri, qalbini egallash eng asosiy qurolga aylangan. Shuning uchun ham hozirgi paytda madaniyat ana shu siyosiy qurollardan, eng kuchli siyosiy qurollardan biriga aylangan. G'arb jamiyatidagi tushkunlik sarosima bois Teodor Adorno, Gerbert Marcuse kabi nazariyotchilar ilgari surgan g'oyalar unumdor zaminga qadalgan urug' kabi qisqa fursatda quloq chiqardi. Ko'p o'tmay mevaga kirdi. Olomon madaniyatining keng quloch yozishiga kino, teatr va tasviriy san'at namoyandalari, ommaviy axborot vositalari ham bilib-bilmay dastyorlik qildi. Alhosil, asrlar davomida payt boylab biqinib yotgan jin ko'zadan chiqarib yuborildi. Eng xatarlisi, mazkur madaniyat niqobidagi madaniyatsizlik avvalo yoshlar tarbiyasini izdan chiqardi. O'tgan asrning ikkinchi yarmi G'arb jamiyatlari uchun dolg'ali kurashlar davri bo'ldi. Bu omonsiz kurashda an'ana va qadriyatlar zaiflashib ketgani sababli olomon madaniyatining qo'li baland keldi. Erkinlik, liberalizm atalmish olijanob g'oyalarini niqob qilgan guruhlar insonni inson qiluvchi axloqiy me'yor va cheklovlarga daxil qildi. Derazani ochganda toza havo kirishi bilan birgalikda chang to'zon kirishi mumkinligi bo'lganda O'zbekistonga ham albatta yangi g'oyalar, yangi texnologiyalar, taraqqiyotga olib boradigan yangiliklar kirishi bilan birgalikda bizni ming yillik qadriyatlarimizga, an'analarimizga zid bo'lgan yangicha urf-odatlar, yangicha an'analar kirishi ham kuzatilmoqda. Ommaviy madaniyat so'zini izohlash uchun ko'pincha olomoncha madaniyat degan ibora ham mutaxassislar tomonidan ko'p ishlatiladi. Bir tartibga, intizomga kelmagan bir odamlar to'dasini olomon deymiz va buni olomoncha madaniyat, ya'ni tartibsiz, uyushmagan madaniyat deyishimiz to'g'ri bo'ladi. Bu taraqqiyot sari yo'l emas, balki insoniyat taraqqiyotidan orqaga qaytish deb baholash
to'g'ri bo'ladi. Ommaviy madaniyatda ham ko'proq o'sha egotsentrizm, gedonizm degan tushunchalar kirib kelinadiki, inson faqat o'z manfaatini o'ylashi, faqat o'z foydasi uchun harakat qilishi, boshqa yaqinlari, hattoki o'zini yaqin qarindoshlari yoki jamiyat manfaatlari haqida o'ylamasligi targ'ib qilinadi. Bu biz bilamizki, bu hayvonni his-tuyg'ular va tushunchalar deb aytsak to'g'ri bo'ladi. Aslida inson taraqqiyoti, insonning ma'naviy kamoloti bu ko'proq o'zini emas. Ommaviy madaniyatning eng dahshatli jihatlaridan bittasi bu odamlarda iste'molchilik kayfiyatini uyg'otishi. Sodda qilib aytganda, qorni to'ydirmaydigan har bir narsa keraksiz dardisarga aylanadi. Vatan tuyg'usi qorinni to'yg'izmaydi, kimga keragi bor? Mehr oqibat qorinni to'yg'izmaydi, buning kimga keragi bor? Muhabbat, do'stlik qorin to'yg'izmaydi, buning kimga keragi bor deb. Shuning uchun ham masalan g'arb dunyosida yarim hazil, yarim chin bir ibora keng tarqalgan. Insonning hamyoni qayerda bo'lsa, yuragi ham o'sha yerda. Oila navqiron avlod qalbida odamiylik fazilatlari kurtak yozadigan oshiyon, qadriyatlar beshigi bo'lib kelgan. Ammo 1960-yillari g'arb jamiyatida ro'y bergan madaniy inqilob oila ijtimoiy institutining dars ketishiga sabab bo'ldi. Ashaddiy feministlar muqaddas nikohni qullikning bir shakli deb e'lon qildi. Shvetsiya feministlar partiyasi esa nikohni xotin-qizlar huquqlari buzilishi sanab, uni qonunan bekor qilish tashabbusi bilan chiqdi. Birniki mingga, mingniki tumanga degan gap bor. Bugungi kelib millionlab ayollar oila qurish, ona bo'lish va farzand ko'rish ne'matidan ixtiyoriy ravishda voz kechmoqda. Oilaning badnom etilishi oqibatida yuzaga kelgan ma'naviy o'pirishlar ko'lamini o'lchash amri mahol. Ayni choqda bu hodisa ulkan ijtimoiy iqtisodiy muammolarni keltirib chiqarmoqda. Amerikalik taniqli faylasuf va siyosiy sharhlovchi Patrik Byukenen G'arbning halokati kitobida yozishicha, deyarli barcha g'arb mamlakatlarida aholi aql bovar qilmas darajada kamayib bormoqda. Hozirgi vaqtda Yevropa mamlakatlarining 17tasida o'lim ko'rsatkichi tug'ilishdan ko'ra ancha yuqorilab ketgan. Ya'ni bu davlatlarda belanchakdan ko'ra tobutga ehtiyoj ko'proq. Xudbin inson o'zining manfaatlarini ota-ona manfaatidan, oila a'zolari manfaatidan, do'stlar manfaatidan, jamoa manfaatidan va jamiyat manfaatidan yuqori ko'rar ekan. Xudbin inson o'zining manfaatlariga erishish yo'lida ham ota-ona, ham jamoa, ham do'st-yorlar va eng qo'rqinchlisi jamiyatga qarshi chiqishga tayyor bo'lar ekan. Buyuk mutafakkir Alisher Navoiy shoh baytlardan birida har ishki qilmish odamiy zot tafakkur birla bilmish odamiy zot deya lutf qiladi. Chindan ham inson o'z xatti-harakati, qilmishlarini mudom fikr chig'irg'idan o'tkazmog'i lozim. Sog'lom tafakkur o'rnini kaltabillik, jaholat egallasa, inson rohi rostdan adashishi hech gap. Rostlik inkor etilib, g'ayri-insoniy munosabatlar qonuniylashtirilgani aynan sog'lom aql o'rnini xasta aql egallayotgani sabablidir. Al-Hazar insonni hayvondan mumtoz etgan asl javharlar oyoq osti bo'lishdan saqlasin. San'at hamisha ezgulik elchisi bo'lmog'i, insonda go'zallik, nafosat tuyg'ularining shakllanishiga ko'mak bermog'i lozim. Olomon madaniyati mahsuli bo'lgan adabiyot, kino, teatr va tasviriy san'at namunalari esa aksincha zulm va zo'ravonlik tegirmonini yuritishga xizmat qilmoqda. Amerikalik taniqli siyosatchi Zbigniew Brzezinski buyuk shohmat taxtasi asarida AQSh jahonda hukmron bo'lish uchun harb, iqtisod va ilmiy texnika sohalari qatori madaniyatdan ham unumli foydalanishini yashirib o'tirmaydi. Madaniy ustunlik Amerika global qudratining yetarlicha baholanmagan jihatidir. Qur kalla kesar, uchigidan jihat chiqqan qalloq firibgar, qonun va axloq sarhadini bemalol kesib o'tadigan chap dastlarning ijobiy qahramon o'laroq tasvirlanishi ham yaxshilikka olib kelmasligi aniq. Farzandingiz kino ko'rmoqda. Vahshiy, qonli, zo'ravonlik syujetlari bo'layotgan paytda farzandingiz avval uni kuzatadi, emotsional ta'sir etadi unga. U bu sur'atni tahlil qiladi va
ming afsuski xotirasida saqlab qoladi. Farzandingiz shunday holatlarni ko'rayotgan paytda u emotsional ko'tarinkilik kayfiyatida bo'ladi. Undan tashqari, uning organizmida ishlab chiqarilayotgan adrenalin gormoni ta'sirida u jangovarlik holatiga keladi. Bunday holatlarning bir necha marta, 10 lab, 20, 30, 100 lab takrorlanishi natijasida farzandingizning organizmi aynan shu holatga ehtiyoj talab qila boshlaydi. Endi bir o'ylab ko'ring. Farzandingizga adrenalin kerak. U televizorni yoqdi. Qaysidir bir bo'lar bo'lmas yoki bo'lmasam vahshiy kinolavharni kuzatdi va o'zida o'sha adrenalin moddasini ishlab chiqdi. Kino ko'rishning imkoniyati yo'q, lekin organizm o'zining talabini qarshi qo'ymoqda. Bunday holatda farzandingiz ko'chaga chiqadi va shunday vaziyatni izlaydiki, bu vaziyat unda adrenalin moddasini ishlab chiqishiga sabab bo'ladi. Olamon madaniyati ko'tar-ko'tar qilayotgan yulduzlarning aksari nomaqbul xulqi, norovo xatti-harakatlari bilan dunyo bo'ylab millionlab yoshlarni to'g'ri yo'ldan ozdirayotir. Rok malikasi deya ulug'lanadigan Madonna qo'shiq va kliplarda sharmsizlik hamda nafs istaklari g'alabasini tarannum etadi. Boshqa bir taniqli xonanda Elton Jon nomining o'ziyoq ta'bni xira etadigan qilmishni sodir etishdan zarracha uyalmaydi. Olamon madaniyati mahsuli bo'lgan Lady Gaga taxallusli tannos ham muqaddas oila qo'rg'onini vayron etish payida. Axloqiy qadriyatlarga qarshi urush ochgan bu toifaning ta'siri g'arbning ko'p sonli yoshlariga urayotgani achinarlidir. Pokiza buloqlardan oziqlangan axloq inson uchun qiblanamo, yo'l ko'rsatuvchi vazifani o'taydi. Azaliy qadriyatlar tahrirga uchragan, axloq unutilgan jamiyatdan esa falokat arimaydi. O'tgan asrning 60-70 yillari olis xorijda yuzaga kelgan hippilar, banklar, rokerlar, metallistlar singari harakatlari aynan axloqiy inqilobning achchiq mevalari edi. 1980 yillarda esa vampirlar haqidagi badiiy asar va filmlar ta'sirida Amerikada gotlar deb atalgan toifa paydo bo'ldi. Gotlarning dunyo qarashi umidsizlik va ertangi kunga ishonchsizlik bilan shakllangan. Agar ahamiyat berib qaraydigan bo'lsak, ularning odatlari, ularni olib borayotgan ishlari yovvoyilikni targ'ib qilish, yovvoyilikni eslatadi. Masalan, gotlar o'sha pana pasqam joylarda, mozorlarda, vayronalarda yig'ilishib vaqtichoqlik qilishadi. Yana shunisi odamni hayratga soladiki, ular hattoki it va mushuklarni o'ldirib, ularni qonlarini tanalariga surtadilar. Gotlarga mansub o'smirlarda biza qora rangli kiyimlarni kiyib yurishni, metal taqinchoqlar, uzun zanjirlarni taqib yurishni kuzatamiz. Beethoven, Bachning qo'shiqlarini eshitish bu ommaviy madaniyat emas. Aksincha, o'zimizda tayyorlanayotgan bo'lsa ham, lekin bizni milliy qadriyatlarimizga zid bo'lgan kuy qo'shiqlar yoki hattoki badiiy filmlar, o'sha hozirgi kunda xontaxta filmlar deb baholanayotgan filmlar ham kerak bo'lsa, ommaviy madaniyatning bir ko'rinishi bo'lib qoladi. Ovqatlanish shoxobchalarida o'sha televizorlar o'rnatilgan. Lekin e'tibor qilsak, televizorlarda namoyish etilayotgan o'sha qo'shiqlar yoki ko'rsatuvlar mutlaqo bizni madaniyatimizdan, bizni o'sha san'atimizdan yiroq. Asosan o'sha chet el kliplari, xorijda ishlangan kliplar namoyish etiladi. Ovqatlanishga kirgan odam albatta e'tiborsiz bo'lishi mumkin. Lekin shunday bir holat borki, insonda sekin-sekin asta o'zi yomon ko'rgan yoki hazm qilmagan narsalarni tinimsiz ko'raverdigan bo'lsa, sekin-sekin ko'nikma paydo bo'ladi. Va bu ko'nikmaning paydo bo'lishi eng xavfli jihatlaridan biri. Bir jihatdan, ha, endi bitta klipni ko'ribdi, shu bilan bir narsa o'zgaribdimi deb yuzaki qarab bo'lmaydi.
bu sekin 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 aslında o'sha insonni ongi qalbini izdan chiqarishga qaratilgan. Baliq uchun suv qanchalik zarur bo'lsa, inson insondek yashamog'i uchun fikr shunchalik muhimdir. Fikrlayapmanmi? Demak yashayapman deganda faylasuf René Descartes ayni shu hayotiy haqiqatni nazarda tutgan. Olomon madaniyatining eng xatarli jihati shundaki, u ko'zi ochiq shaxsni manqurtga, fozil jamoani esa har qo'yga solsa bo'ladigan yetovdagi to'daga aylantirishni ko'zlaydi. Fikrlash ne'matidan mahrum odamning esa zehnini mudroq, qalbini qurum bosadi. Har bitta inson yoshlarni tarbiyasiga, madaniyatiga, umuman yurish-turishiga mas'ul deb hisoblayman. Sababi yurtboshimiz yoshlar bizni kelajagimiz, ular bizni qanotimiz deya har jabhada bizga shunchalar ishonch bildirib, imkoniyatlar yaratib bergan. Lekin afsuski, mana shunday imkoniyatlardan unumli foydalanmayotgan yoshlarimiz ham juda ko'p. To'y hashamlar bu millatni ko'zgusi, uni qadriyatlarini, ma'naviyatini belgilab beruvchi bir vosita hisoblanadi. Lekin birgina misol qilib oladigan bo'lsak, to'ylarda kelinlarni dugonalariga gul ochish marosimini oladigan bo'lsak, aslida bu gul ochish marosimidan ko'zlangan maqsad nima? Gulni tutib olgan kelinni dugonalaridan biri kelindan keyin turmushga chiqishini bildiradi bu. Kelindan keyin turmushga chiqaman degan ma'noda o'sha gulni ushlab olishga talashib tortishishadi. Lekin nahotki mana shu o'zini to'yidagi hatto yerdan ko'z uzmasdan o'tirgan o'zbek qizlari nahotki shunday holga kelib qolgan bo'lsa. Qaysi o'zbek qizi meni to'yim bo'ladi deb baqirib, hammaga oshkor e'lon qiladi. Qachondan beri bunaqa bo'lib qoldi? Men mana shu yurtda yashovchi bir yosh sifatida, bir shu yurtni farzandi sifatida ommaviy madaniyatni bir bo'lagi sifatida kirib kelayotgan bunday yomon illatlarga juda salbiy munosabatdaman. Bugungi kunda turli ijtimoiy tarmoq va internet saytlari ham yoshlarimiz orasida olomon madaniyatini yoyilishiga xizmat qilmoqda. Zero bugun internet foydalanuvchilarining 80% o'z mobil telefonlari orqali internetdan foydalanadi. Eslab ko'raylik, 18-19 asrda yashab ijod etgan fransuz adibi Markiz de Sadning so'zlarini. Din, axloq, axloqiy chegaralar, qonun yo'llardan voz kechgan Markiz de Sad aytadiki, bugungi kunda dunyoni egallash uchun shart emas farang jangchilarini boshqa o'rta jangi jadallar olib borish shart emas. Bugungi kunda dunyoni egallash uchun aynan men yozgan, de Sad aytibdi, men yozgan kitoblarni targ'ib qilish, ularni boshqa davlatlarga, xususan sharq mamlakatlariga targ'ib qilishning o'zi yetadi. Shundagina hamma fransuz madaniyatini, g'arb madaniyatini o'ziga hayot tarzi qilib o'zlashtiradi. Ommaviy madaniyatga qarshi biz qarshi qo'yadigan eng katta kuch bu bizni o'zimizni milliy qadriyatlarni avvalambor oilada, ta'lim muassasalarida va keyinchalik o'sha jamiyatda targ'ib qilinishi hisoblanadi. Bizni yuksak ma'naviyatimizgina mana bunday ommaviy madaniyat ko'rinishlariga qarshi yengilmas kuchga aylanadi deb aytamiz. Ya'ni mafkuraviy tahdidlarga qarshi kurashda biz avvalambor fikriy g'oyaviy kurash olib borish va yoshlarda mafkuraviy immunitetni shakllantirish muhim deymiz. Ma'rifat parvar bobomiz Mahmud Xo'ja Behbudiy o'tgan asr boshlarida dunyoda turmoq uchun dunyoviy fan va ilm lozimdir. Zamoni ilmi va fanidan bebahra millat boshqalarga poymol bo'lur degan edi. Bugun ham faqat ilmu ma'rifatni puxta egallash orqali mamlakatni taraqqiy ettirish, olomon madaniyati xurujlarini bartaraf etish mumkin. Demak, bizni bunday xatarlardan yuksak ma'naviyat qutqarib qoladi. Yaxshi va yomon, oq va qora, nur va soya bir-biriga o't bilan suvdek ters bo'lgan bu tushunchalar mudom o'rin almashib turadi. Hayot hikmati shundaki, eng mushkul holatda ham har birimizga to'g'ri yo'lni tanlash, zulmatni tark etib, yorug'likka chiqish imkoni beriladi.